Andropov degan odam KPSS markazi komitetining birinchi kotibi bo'ldi. Kam mahsulot beryapti dedim. Bosimlar uyushtirila boshlaganday bo'ldi. Ular paxtadan P harfini bilmaydi. O'rta Osiyo xalqlarini CK KPSS qattiqroq suquvga olib, o'zlariga ishlaydigan bir moti qilib olmoqchi bo'lganda, paxta sotib olish degan gaplar ham bo'lgan. Paxta o'zi oq, buni ichi qora dedim. Yura bo'ladi, biroga ustol mushlanadi. Qani paxta deydi, nima uchun kamtirding deydi. 83-ni oxiri bilan SSR bosh prokurorining topshirig'i bilan Gidelyan Ivanov ekav boshchiligida juda katta guruh tashlandi. Birinchi paxta ishi Shahrisabzdan boshlandi. Juda ko'pchilik xo'jalik rahbarlari uji qamoqqa olingan. Boraman, voy ishlaylar deyman, ish yo'q. Ishdan savolgan, o'zlariga ishonch yo'qolgan. 10 minga yaqin oddiy dehqondan tortib, raykomda 2-chi sektor, ijroqomda rais, ma'mullari tergov bera boshladi. Ahvol shunchalik og'irlashib ketdiki, hattoki 500 talab o'quvchi bolalarni, yuqori sinf o'quvchilarini tergov qilisha boshladi. Sizda dedi, tergov bilan milisa bilan ishingiz bo'lmasin dedi. Hech kimda ishi yo'qda endi, odamlarni qamalishiga dod deb chirqirab qolishi hech kimda ishi yo'q. Men o'rta prokuror, men sizga murojaat qilyapman, gapiryapman, siz meni gapimni eshitmayapsiz dedim. Boshqa sohani o'ylayapsiz xayolimda dedim. Da dedi, to'g'ri dedi. Chernobilda dedi, atom elektr stansiyasi portladi dedi. O'sha pulni oborgan odamni bo'yniga 119 primni qo'ygan. Bu 10 yildan otuvgacha hukm qilinadi. Hul quruq baravar yonayotdi endi. E'tibor qiling, viloyatimizda 11 ta rayon shaharda birinchi rahbari qamoqqa olingan. Ukajon dedi, meni erim o'ldi dedi. Uni ko'mishga hech narsa yo'q, kolxozga bordim. Menga 10 so'm yordam puli berdi dedi. 10 so'mga men nima olaman deb bukirib yig'ladi. Bu bo'lgan gap. Ishonsangiz, men qotib qolganman-da endi. Sog'dani ichinda viloyatda oblastda o'lim holatidan olib chiqamiz. Qanday qilsak odamlarda qaddini ko'taramiz. Adliya vaziri ne meshuvisa u delah organov organni ishlariga aralashma. Bu sani ishing emas deganday qilib qog'oz yozib bergan. Sog'dani umumiy bo'limni boshlig'iga uzatgan ma degan. Olib qo'y buni. Tarix uchun kerak bo'ladi degan. Ana ularni qilib o'tirgan ishi degan. O'zimizni kasbidan chiqqan Begali Qosimov nihoyat darajada kuchli olim edi. Jadidlarni chuqur o'rgandi u kishi. Odamlar masjidida tashkil qilingan muzey ne o'ylayman, respublikamizda ikkinchi muzey. Gapirtiraversangiz gap ko'p. Endi yoshim emas. Mana shunday gaplarda bo'pti, rahmat sizlarga.